Dasturimiz davom etadi. Navbatdagi lavhaga e'tiboringizni qaratishingizni so'raymiz. Ob-havo sharoitining yomonlashuvi, havo haroratining keskin pasayib ketishi fuqarolarga bir qator noqulayliklarni yuzaga keltirdi. Qalin qor yog'ib, yo'llarda muzlamalar hosil bo'lishi natijasida aksariyat fuqarolar shaxsiy transport vositalaridan foydalanishmayapti. Bu esa jamoat transporti xodimlari zimmasiga yanada ko'proq mas'uliyat yuklaydi. Avtobus va mikroavtobuslarning qat'iy reja asosida harakatlanishi shu kunlarda juda ham dolzarb bo'lib turibdi. Chunki fuqarolar ish va o'qish joylariga aynan jamoat transporti xizmatidan foydalangan holda yetib borishlari kerak. Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida o'tkazilgan yig'ilishda ham aynan yuqorida eslatib o'tilgan masalalar muhokama qilindi. Yig'ilishga transport boshqarmasi bilan hamkorlikda viloyat hududi yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslar rahbarlari va haydovchilar taklif etildi. Yig'ilishda narx-navoni sun'iy ravishda oshirmaslik, yo'lovchi tashuvchi transport vositalariga qo'yiladigan talablar, ya'ni texnikani soz holda yo'nalishga chiqarish, isitish tizimlarini soz holda bo'lishiga erishish, shuningdek, haydovchilarga muzlamalar vaqtida harakatlanish xavfsizligini ta'minlashning asoslari, yo'lovchilar bilan o'zaro xush muomalada bo'lish zarurligi tushuntirildi. Yig'ilish qatnashchilari noodatiy sovuq ob-havo sharoitida ham namunali xizmat ko'rsatib, fuqarolarga qulayliklar yaratishga, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari esa bu ishlarda ularga yordam ko'rsatishga kelishib olishdi.